Assalomu alaykum aziz ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Mana navbatdagi zinamizni yutqazdik, Xudo xolasa. Bu yerda ko'hna borligi uchun plashatka qilib, plashatkalar u yog'ini osma qilib chiqazib yubordik. Mana ko'rib baho berasizlar. Eniga 1 metr 15 ga 28 dan qilib, mana bu ikkita aylana zinamiz bor. Mana bu yog'i mana promo. Bu yog'i pol qoqiladi. Kimgadir shunaqa lestnitsa xizmati bo'lsa, bemalol telefon qilishinglar mumkin.